Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala rasulilloh. Mana shunday kunlarga yetkazgan Allohimga behisob hamd sanolar bo'lsin. Mana biza bir aziz joylarga kelyapmiz. Ko'chatlardan baraka toping. Ko'chatlardan biza ham baraka topaylik, bundan siz baraka toping. Doim yaxshi kunlaringizga ishlating. Dunyomiz tinch bo'lsin, hammalaring sog'lik, kasb-korlaringga, umri jonlaringga. Oh ya, Allohu akbar. Allohim, o'zing buyuksan, har narsaga qodir, barkamol zotsan. Avvalambor yurtimizni tinch, yurtboshimizni omonlikda saqlagin. Bandalaringga o'zing himoyat bergin, ustida boshlagin. Mana shu dehqonlarimiz, ukalarimiz yaxshi bir niyatda mana elga meva-cheva ulashib, mana ko'chatlar tashkil qilayotgan ekan. Avvalambor shularni barakotini bergin. Davlatini ziyoda qilgin, ro'zg'origa barakat bergin, bolalarni huzurini ko'rishni, shu rizq bilan halol topishni nasib qilgin. Ey bor Xudoyo, o'zingdan boshqa iloh yo'q. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وسميع الدعاء. Allohu akbar. Duolaringni bersin. Voy. Duo ichidan ikkita bo'lsin endi.